Shu ko'rib turgan kobaltlarni sotiladi. Yili 2015-yil. Pozitsiyasi birinchi pozitsiya. Mashinaning holati, motorlar soz. Motor, коробка, ходовой bari yeri soz. Unday расход yo'q mashinada. O'zim minib yurgan mashinam. Buning metan gazi 90lik, 90lik metan gazi bor. Краска si bir 5%, 10% краска si bor. Mayda suyagi butun mashinaning mayda chuyda eldi butun, страшный удар ko'rmagan. O'zim haydab yurgan mashina, ana чехол lari, ichlari аккуратный turgan. Motorlarda расход yo'q. Ega kerak bo'lgani olib minib yuraveradigan mashina. Buning bahasi 85 million so'm aytilib turibmiz. Do'stlar, 85 milliondan qaytib kelishib beramiz. Manzil Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'a tumanida turibdi mashina. Bemalol telefon nomerlar qo'yib qo'yamiz, telefon etib kelaverasizlar. Do'stlar, kanalda yangi bo'lsanglar obuna bo'linglar, bir like bosinglar. Bundan ham arzon mashinalar qo'yishda davom etamiz. Shu ko'rib turgan kobaltlar sotiladi. Yili 2015-yil. Pozitsiyasi birinchi pozitsiya. Mashinaning holati, motorlar soz. Motor, коробка, ходовой bari yeri soz. Unday расход yo'q mashinada. O'zim minib yurgan mashinam. Buning metan gazi 90lik, 90lik metan gazi bor. Краска si bir 5%, 10% краска si bor. Mayda suyagi butun mashinaning mayda chuyda eldi butun, страшный.